Filtani ustidan 5 sm pena qo'ygan kelgandik. Maymonog'ni o'zida Zeboga bozorning o'rniga. Xullas ko'p kishi so'raydi, qanday bo'ladi, qanday narsa deb qiziqishadi. Maymonog'ni o'ziga yaqinroq kelib ko'rsalar bo'ladi. Telefon qilib, qayerga qo'ysalar telefon qilib aytinglar, borib ko'ramiz, keyin ma'qul bo'lsa qo'ydiramiz deb aytishadi. Shunga maymonog'ni o'ziga 5 sm qilib qo'yilyapti. Kelib bemalol ko'rib, ma'qul bo'lsa qo'ydiraverasizlar. Bozor devoni oldin yopilmagan bo'lsa, bolar vassalilarni qo'yiladi. Vassaliga yaqin qo'yilsa, salafantalar qo'yiriladi. Vassalilar orasi uzoq bo'lsa, yupqa qamishtalar qo'yiladi. Xullas yengil, ularga nisbatan issiq-sovuqni ularga nisbatan yaxshi ushlaydi. Shu paytgacha hech kim bo'lmayotgan u bu deb shikoyat qilgan yo'q. Kelib ko'rmoqchi bo'lganlar uchun yaqinroq mana shu yer. 15 minutdan keyin ishga chiqib yursa bo'ladi, bemalol qo'ygandan keyin.